Spirtli ichimliklar sababli yo'llarda ko'plab ko'ngilsiz holatlar uchramoqda. Sarxush holda avtomobil boshqargan yetmagandik, bu aybini yopish uchun yana qonun buzilishiga yo'l qo'yotganlar ham bor. Gap shundaki, mast holatda bo'lgan haydovchi yo'l patrul xizmati inspektoriga pora taklif qildi. Xo'sh, bu holat qanday sodir bo'ldi va qanday yakun topdi? So'z Surxondaryolik muxbirimizga. Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati inspektori Termiz shahar hududida tungi xizmat faoliyatini olib borayotgan vaqtida Matiz rusumli avtomashinani mast holda boshqarganligi uchun haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasini jarima maydoniga joylashtiradi. 2021 yil 29 yanvar kuni soat tungi 23:20larda guruh komandiri tomonidan tasdiqlangan dislokatsiyaga asosan xizmat vaqtida aniqlangan holatni rasmiylashtirgan inspektorga 30 yanvar kuni soat 16:00larda sodir bo'lgan vaziyatni o'z foydasiga hal qilish ilinjida haydovchi imkon izlab ko'radi. Ya'ni tanishi bilan yo'l patrul xizmati xodimining yoniga kelib, mast holda avtomashina boshqarganligi uchun haydovchilik guvohnomasi bekor qilinishi mumkinligini, shuning uchun unga nisbatan rasmiylashtirilgan ma'muriy bayonnomani bekor qilib, avtomashinani jarima maydonchasidan chiqarib berishini so'raydi. Evaziga esa 200 AQSh dollari miqdorida pul berishni taklif qilgan. Yo'l patrul xizmati inspektori ularga rasmiylashtirilgan ma'muriy bayonnomani yo'qotish noqonuniy va pora berish ham jinoyat ekanligini, qolaversa o'ziga ham jinoiy javobgarlik mavjudligini tushuntirishiga qaramasdan haydovchi va uning tanishi inspektorga pul taklif qilish fikridan qaytmaydi. Xo'sh, vaziyat qanday tus oldi? Shu kuni kechki payt Ichki ishlar vazirligi o'z xavfsizligi boshqarmasi Surxondaryo viloyati bo'limi xodimlari hamda Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti mas'ul xodimlari ishtirokida tezkor tadbir bo'lib o'tdi. Ushbu tadbir davomida haydovchi yo'l patrul xizmati inspektoriga unga nisbatan rasmiylashtirilgan ma'muriy bayonnomani bekor qilib, avtomashinasini jarima maydonchasidan chiqarib berish evaziga 200 AQSh dollari miqdoridagi pullarni pora tarqasida berayotgan vaqtda uning ushbu noqonuniy xatti-harakatlariga huquq-tartibot organlari tomonidan chek qo'yildi. Hozirda ushbu holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Maloqat Mingliqulova, Mirkomil Majidov, Surxondaryo yoshlar.